Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, qo'yqo'zi ishqibozlari. Biz sizlarga hozir Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan sotiladigan jami 80 boshdan oshiq qo'zi-qo'chqonlar hamda sovliqlarimiz kelgan. Ularni narx-navolarini tanishtirib boramiz. Videolarda albatta ko'rishdan oldin like bosib, qo'llab-quvvatlab turasiz. Kanalimizni endi kuzatayotganlar bo'lsa, albatta obuna bo'ling yoki podvisasi knopkasini bir marta bosib, qo'ng'iroqchani anchalik qo'ying, shunda biz kiritayotgan videolar sizga birinchilardan yetib boradi. Pul topaman deganlar uchun dollar emblemasi tushgan sovliqlardan kelgan. Qirg'izistonda haqiqiy joyidan olib kelingan mana qo'zilarimiz. Abdumalik charchamayapsizmi? Yangi partiyalar keldi. Mana shu ukamiz xudo xolasa yo'lida qilib sotyapti. Ancha klientlari ko'p. Endi bizga ilinib qo'yapti-da, keling Abdumalik. Soni necha bosh bu yerdan? Soni buni 20 bitta. Chunki arzonchi degan nomni olyapti, xudo xolasa. 27 bosh, hurmatli obunachilar. Mana bilasiz, sovliqlarni ko'p ham beravermaydi. Shuning uchun mana bu sovliqlarni bir video davomida yaxshilab kuzating. Hammasi bir-biridan o'taman degan sovliqlar. Yoshlari qanaqa? To'roylik, 5 oylik, yeb ichi sog'liqlariga bir hafta garantiya. Garantiyalari bor. Buni qarang, optovga chiqsa tovlanadi-yu bular. Yaltirashini qarang. Bo'ylarni o'lchaylik Abdumalik. Videoda katta ko'rinadi, kichkina ko'rinadi deyish uchun ko'pchilik o'sha taraflarni aytib ketyapti. Iloji boricha biz taroziga tortib, metrga qo'yib ketyapmiz, chunki uzoqdan kelgan odam yoki qanaqadir holatda kelgandan keyin kichkina ekan, katta ekan degan narsa bo'lmasligi uchun 100 ga jo'natsa ham o'sha metr bo'yicha o'lchab bemalol olaverasiz. Kommentariyada yozavering, qanaqa holatlarni ko'rsatib ketish kerak, biz hammasini inobatga olamiz. Qo'lni qo'yamiz. 63 bunaqasiga o'lchab qo'ying. O'sha shu. Mana bo'ynidan qo'yildi. Bunaqasiga ham 63 deylik ana. Ozmas, plus minus. Pullarni Abdumalik yo'lida qilib, chiroyli qilib ayting. O'zi har safar narxlarni zo'r aytyapsiz. Lekin yana chiroyli qilib aytishga harakat qilavering. Pullar 1.7 dan o'tib beraman. 1.700 dan. Kami bor. Optim olganga. Aha. Endi yakka-yakka olgangachi? Yakka-yakka olganga 100.000 dan taqilib sotib olaman. 100.000? 100.000 tafovuti bor. Holatiga qarab endi tanlab oladigan odam baribir kichkinasini olmaydi. Bu tabiat qonuni, shuning uchun buni inobatga olib ketasiz. Bari kattasini olaman dedi. Mana yon taraflardan ham ko'rsatib qo'yaylik. Qo'zilar hammasi zo'r ekan. Maqtasa maqtagulik. Lekin aytgan narxingizdan ozmoz tushmasangiz bo'lmaydi, Abdumalik. Qani, yurgizdiringlarchi. Agar optim olsa 16.5 ming beraman. 1 million 650. Yana tushib beradi. Ha? Tushib beraman. Yana tushib beradi, xudo xolasa. Telefon qilsangiz albatta. Mana, qarang. Zo'r ekan lekin. Keyingi partiyasi qo'chqonlar bormi? Ha, qo'chqon. Quloqlari ham butun bular, ana. Quloqlarini ham shulay. Kichar, kichar beraman. Qo'y qilaman deganlar, xudo xolasa. Mana. Quloqni ko'rsin. Nar tarafini. Yana bittasini shulab qo'y. Bir-biridan o'tadi-yu, ha, sapchiydi mana. Umuman en yo'q qulog'ida. Zo'r. Aytilgan narsa tushib berasiz, Abdumalik. Bo'lda qilib beramiz. Bo'ldi, qo'chqonlarni olib chiqoringchi bo'lmasa keyin. Hurmatli obunachilar, mana qo'chqonlarimiz chiqdi. Abdumalik qayerdan keldi qo'chqonlar? Bishkekdan aka. Bishkekda haqiqiy o'zini joyidan kelgan, ha? Yosh qanaqa? Bularam 4 oylik, 5 oylik atrofida. 4 oylik, 5 oylik. Yeb ichi sog'liqlari garantiya. Men senda o'taman degan qo'chqonlar shu ekan-da. Ha, alas, eridumba, alay xotirga tegan dumbalar. Eridumbasdan, ha? 2. 2 dumbalardan. Bularni Abdumalik bir o'lchaylik. Agar uni o'qsa tarozi bormi? Tarozi ham bor. Bo'ldi. Qani, bo'ylarni o'lchab qo'yaylik, qani. Qo'l qo'yib turing. 67. Bunda qasiga o'lchab qo'ying.
Boyuna göre kırdırın siz. Ana. 64 deylik, ha? 64. Yana endi ana qing tarozini yoqingchi. Tarozini bor. Abdumalikda tarozi bor, faqat tog'ora yo'q, to'g'rimi? Tog'ora yo'q. Tog'ora qimmat. Kommentariyaga yozishatmas. Kommentariyaga yozishatmas, tog'ora yo'q. Xudo xolasa keyingi safarga qilib qo'yasiz, ha? Bo'ldi. Qani, taraga kimchi? Ozod. Ozodbek polvon. Qani? 0 qilib tashlangchi. Mana tarada 0 holatida bo'ldi. Endi Ozodbek Qo'chqorni bu yerga qarab ko'tarib turasiz-a? Qani uflangchi. Bitta sizlar tanlaysizlar, bitta men tanlayman. Qani, olib keling. Ko'taring qani. O'zingiz bu yerga qarab oling. Aha. O'rtasi o'tir. Soyal 36. Mana tarozimiz mashina ko'rinayaptimi? 36. Bir salqinga qo'yaylik, tarozi ko'rinmayapti. Mana shu yerga olib keling. O'sha qo'chqorni ko'tarib olib keling yerdan. Qani. Ana. Keyin nosozliklar uchun oldindan uzr so'rab qolamiz, chunki ish bor joyda kamchilik bo'ladi, kamchilik bor joyda o'tish ham bo'ladi, sekin. Sekin-sekin hamma narsa bo'ladi. Qani ko'taringchi. Hamma narsa real bo'lsin, deyapmiz. Ana 36 bo'ldi, ko'ring. Keyingisi yana bitta olib kelinglar qani. Men tanlayman endi, men. Ha? Xo'p, ash qorani kashtandan bitta ushlangchi. Mana shu kashtandan ushlangchi. Ana shuni olib kelingchi qani. Bu ham katta go'sht edi, ha? Ayirgandan keyin katta go'sht ko'rinyapti. Mana beş. O'rta hisobda 35 ekanda endi, ha? Abdumalik. Endi 1-2 baribir kam kelishi mumkin. Mana ular mana katta kattalari ham bor mana. Ko'ring, mashinalar katta, qo'chqorlar. Pullarini ayting endi. Abdumalik eng asosiy pulida. Yengil qilib ayting. Endi optim optim deyormang-da. Yakka-yakka oladiganlarni ham o'ylang. 2 milliondan tanlab olishiga. Kattasi 2 million. Ha, optim o'yin. Eng kichkinasi kami bor, o'tib beraman. 1 million 800 dan kami bor. Mana 2 milliondan tanlab olishga. Tanlab olishga 1 million 800 dan optimga. Tushasizmi? Tushib beraman. Tushuncha bir yo'lida qilib tushuncha qani? 17,5 dan beraman. Yana tushing. 17 dan beraman. 17, yana tushuncha? O'zi yaxshi bo'ldi. 17. Yana tushasan, so'rasa. Bo'ldi, kelishi degan joyi bor. 1 million 700 dan mana optim olaman deganga qo'chqorlarni albatta ko'rib bahosini beraverasiz. Sifati hammasi yaxshi. Mana 35 kilo, 34 kilo, yana 33 kilo shu atrofida. Ha, qilla ekan hammasi. Aloqa chiqarasiz. Tugadimi, yana bormi? Yana bor. Nomerni aytib qo'ying bo'lmasa. 88 da kodu bulan 574 62 62 62 62 60. 62 62 62. 2 62. Kengisi 88 da kodu bulan 868 868 45 48 45 48. Hamasi toza qo'chqorlar, ha? Orasida ortiga garantiya ham bo'ldi. Orasida axta qilinganlari yo'q, pichma qo'chqorlar deydi, pichma qo'chqorlar yo'q. Hammasi haqiqiy qo'chqorlar. Hurmatli obunachilar, bo'ldi, keyingi partiyasini olib chiqamiz. 3-chi partiyasi, ana hurmatli obunachilar. 2 ta sarig'idan qorasi nechta? Qorasi 13-14 ta, 2 ta sarig'i bor. 28 ta qorasidan 2 ta mana bunaqa chiroylisidan. Bular emblemasini qarang, dollari bor edi. Ha, sultopi deganlar. Xudo xolasa kuzgacha boqsa yetalar. Ancha katta katta bo'lib qoladi. Keyin bemalol boqishga tashlasangiz bo'ladi. Bular hali yosh bo'ldi, suyagi hali qotmagan. Hurmatli obunachilar, bemalol buni olib yetalasangiz ancha katta bo'ladi. Shu tarafiga ham hisobga oling. Endi taroziga qo'yib
silahsı doğru kemiği kalışı mümkün. Lekin bari bir biz tarazı koyu veriyoruz. Ha, boyunu ölçüp de veriyoruz. Boyunu ölçüp tarazı koyu veriyoruz. Elbette. Hani bittesini üçleyin ki. Bitti korasından da sarıgıdan süreçler ha. Hani. Soruşu. Soruşu. Bu aldın metreye tartış görülmeyene gene koç var. Ha. Birinci metreye gene de. Hani. Hani. 66 deyelim şimdi filiz minisi. Hı-hı. 65 hem deyiz yani 65. Şimdi de sarıgı ne yapıyorsun? Sarıgı ne yapıyorsun? Sarıgı diye bakın gelsin. Niye böyle şeyli ki? Şimdi rengi ne yapıyorsun? İş kovası köpeken de kimdir sarıgını bakamam deydi, kimdir korasını. Kolu koyun. Yani, 67. Ne kadar kim ölçü koyun? Sen? 62 mi? 64. 62 diyerek. Azmaz kemir olarak. Hani kurtarın ilerçi. Kuşkolları yakından. Kulakları ekseriyatı bütün eken ha? Ha. Telefonda eğer mabada biz etmeyi ketken malumatlar bulsa. Hürmetli abunası. Bir mal al. Sonra bağlayışız mı? Hani kurtarın için. Tarada nol bugün ha? Yigirma yetti diyek yani böyle. Kimisi? Yani bir tane kim ki? Böyle böyle. Hala yine bir tane ne yapıyor yani? Bir tane kara bir tane sarı kadar. Kutarın. Burada ne ki? Nasıl kutarın ki? Azat bey, ahırı şokullayım. Kaç okul kutasını diyeyim ben de? Ha? Bana 31 32 eylen yaptı 31 yarım değilik tepeye yem paske yem yürmeyelim yarım 31 yarım pulunu neç buldan yitamız 1 milyon 600'dan kamı var kamı var hani ötün ki dadıl dadıl ötün ki topu doğru kısa görmeydi mi topu doğru veren yani 40 tane 30 tane 30 tane bir cege o günge 1 milyon 500'den aksiya narxi olib ketdi lekin mana shunaqasi yo'q-ku endi baribir aksiya yana tushib berasa soniga qarab holatiga qarab kelishaveradi dastlabkani qayergacha nechta aytib keting yana o'zbekiston bo'ylab oma malades mana dastlabkalar qilib beryapti ukalarimiz aytgandek o'tgan safar men shaxsan mana shu yerda to'rtta qo'chqor olib berdim to'rttasini gorskiyga Furqat tumaniga ketdi, undan keyin yana qayergadir ketdi, Anjonlik akalar kelib, bir partiyasini olib ketdi. Chiqilib hammasini dastlabkalarni qilib berdi, shuning uchun ishonch bilan aytayapman, dastlabkalarda muammo yo'q. Xudo xolasa kelib ustida tanlashingiz mumkin yoki telefon orqali mana shu mashin 30 ta birinchi partiya, ikkinchi partiya menga o'tdi desangiz, 100 ga borgandan keyin pulni sanaverasiz. To'g'rimi? To'g'ri. Video davomidagi ayrim xato va kamchiliklar uchun Yana uzr so'rab qolamiz. Mana bularni yeb ichishi xudo xolasa tosh demaydi ekan. Qolgan hamma narsani yeydi. Hamma chorvasiga Allohim baraka bersin, niyat qilganlar niyatiga yetsin. Tugab qolish yo'q ha? Tugab qolish yo'q. Tagi serob kelaverasizlar mana. Qo'chqonlarni hammasini ko'rib, xulosani o'zingiz chiqaraverasiz. Lekin sifati yaxshi. Taroziga tortib ko'rdik, bo'yini o'lchatib ko'rdik. Sizning uyingizga uzoq bo'lsa, yetib borishiga 1 kilo, yarim kilo Ketta pas kilasi charchoq holatida yetib borsa shu holatda bo'lishi mumkin lekin katta tafovut bo'lmaydi. Hammaga omad, like bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.